Hurmatli do'stlar, Rossiya hududida ishlab yurgan yurtdoshlar, uzoq manzilingizga tinch va eng asosiysi bexatar yetib olishingiz uchun kanalimiz homiysi Osiyo Express kompaniyasi Comfort reyslarini o'z mijozlariga taklif etadi. Sizlar uchun malakali haydovchilar va so'nggi rusumdagi avtobus, mikroavtobus va yengil mashina xizmatlari mavjud. Reyslar Sankt-Peterburg, O'zbekiston, Tojikiston va Moskva, O'zbekiston, Tojikiston yo'nalishlari bo'yicha amalga oshiriladi. Kompaniya pochta xizmatini ham yo'lga qo'ygan. Hozirroq ekraningizda ko'rib turgan telefon raqamlariga qo'ng'iroq qiling. Qadim zamonda Nasux degan bir odam yashab o'tgan. Nasux ayollar hammomida uzoq yillar xodim bo'lib ishlaydi. Hech kim uning erkak ekanini payqamaydi. Yuzida soqol mo'ylovi ham yo'q. Ovozi ham ayollarnikiga o'xshardi. U bemalol ayollar yoniga borar, tegishar, ayrimlarning ko'nglini ovlab, yo'ldan ham urardi. Ishiga mohir bo'lganidan talabgori ko'p edi. Hatto malikalarni ham xodimlik qilib yuvintirib qo'yardi. Oradan yillar o'tgach, Nasux bu ishi gunoh ekanligini anglab, tavba qildi. Biroq tarki odat amri mahol bo'ldi. Tavbasiga sodiq qola olmadi. Bu hol bir necha bor takrorlandi. Bir kuni Nasux Alloh do'stlaridan birining huzuriga borib, holini anglatib, "Haqqimga duo qiling", deb o'tindi. Allohning vali quli uning haqqiga xolis duo qildi. Nasux bir kuni hammomda odatdagi xizmatini o'tayotganida malikaning qimmatbaho marvaridi yo'qolib qolgani ma'lum bo'ldi. Hammom eshigi tambalanib, marvaridni qidirishga tushishdi. Biroq marvarid topilmadi. Yana sinchkovlik bilan qidira boshlashdi. Shu payt hammom soqchilari "Keksayu yosh, hamma onadan yangi tug'ilgan kabi yechinsin, tekshiriladi", deb ogohlantirildi. Nasux qo'rquvdan bir chekkaga o'tirib oldi. Yuzi dokaday oqarib, lablari titradi. O'lim qo'rquvi butun vujudini o'rab olgandi va nihoyat uning mis chiqadigan bo'ldi. Shu payt Nasux beixtiyor bunday dedi: "Yo Rabbi, necha bor tavba qildim, biroq tavbamga sodiq qola olmadim. Menga so'nggi bor imkon ber. Meni bu balodan, sharmandayu sharmisor bo'lishdan qutqar. Ont ichaman, barcha gunohlarimga tavba qildim", deb Nasux Alloh taologa yolvordi. Soqchilar esa hammani bir boshdan tekshira boshlashdi. Navbat Nasuxga kelgan, qutulish imkoni yo'q edi. Shu payt bir xizmatchi ayolning "Marvarid topildi" degan xitobi eshitildi. Nasuxni tekshirishga hojat qolmagandi. Nasux sharmanda bo'lishdan, o'limdan omon qolgandi. Marvarid topilgani uchun hamma xursand edi. Hammaning ko'ngli joyiga tushgach, malikaning kanzaklaridan biri Nasuxga: "Ey mohir xodim, malika seni chaqiryapti, yuvintir", dedi. Nasux esa xuddi taklifni eshitmagandek hammomdan chiqib ketdi. Qaytib tavbasini buzmadi. Ha do'stlar, bu hikoyani behayo hikoya deb o'ylamang. Bu hikoyadan go'zal hikmatli so'zlar va o'gitlar joy olganki, inson uni eshitar ekan, mazmundan ko'ra maqsad ko'proq oydinlashib, shahvatdan ko'ra hayo ustunlashadi.